1990-larning ikkinchi yarmi o'zbek pop musiqasining eng oldisimlaridan Rustam Mahmudov muxlislarning ko'zidan g'oyib bo'lganiga 10 yildan oshdi. 10 yildirki u Turkiyaning Istanbul shahrida yashab, ijod qiladi. Eskidan ham ko'p shu shoirlarimiz bormi yoki me'morlarimiz bormi, ijodkorlarimiz bormi, ko'pchiligi chet elga chiqib, malaka oshirib, nimalarni o'rganib, yana o'sha bilimni o'zini mamlakatiga olib kelib, targ'ibot qilishgan, yangiliklar yaratishgan. Men ham o'ylab, ko'pchilik masalan Amerikaga ketdi, chet elga deb kimdir Yevropaga ketdi, kimdir Hindistonga ketdi, kimdir Afg'onistonga ketdi. Men ham hamma tomondan o'yladim-da, o'ylab Turkiyani tanladim, chunki meni nazarimda bizni tilimiz ham turkiy zabon gruppasiga kiradi, o'zbek tili ham, o'zbek, qozoq, turkman tili. Keyin Turkiya haqida ozgina bir qiziqib boshlaganimda Turkiyadagi o'sha asl xalqini urf-odatlari ham bizning urf-odatlarimizga juda ham yaqin. Eski adabiy tili ham bizning o'zbek tilimizga ham juda ham yaqin. Bir-birimizni juda ham bemalol tushunamiz. Keyin meni xayolimda demak, bu davlat o'zi yiqilib o'zi oyoqqa turgan bir davlat tarixda. Shu narsani o'rgandim, demak bu yerda ko'p narsalarni bizlar yo'qotgan narsalarimizni bu davlatdan, bu yerdagi nima deydi, tarixdan o'tmishdi ozgina kovlab qarab chiqib shu yerdan topsa bo'ladi degan maqsadda Turkiyani tanladim. Rustam Mahmudov nafaqat pop musiqasidagi tajribalari hamda Yevropa musiqasi milliy ohang va an'anaviy xonandalik yo'llari bilan uyg'unlashib ketgan qo'shiqlari, balki kiyinish uslubi, xususan kepkasi bilan ham muxlislarning yodida qolgan. Endi to'g'ri, har bir san'atkorni o'ziga yarasha bir ko'rinishi bo'ladi, o'zini stili bo'ladi, kiyinishda ham, qo'shiqda, aytishda ham. Endi hozir hamma qo'shiqchilar stili bor deyishimiz qiyin bo'ladi, chunki bir xillashib ketdi bizni ko'p qo'shiqchilarimiz, bir-biriga o'xshashga harakat qilishyapti. Bizning davrimizda unchalik bir xil bo'lmasa, hamma o'zini yo'lini qidirishga harakat qilishardi. Ko'rinish taraflama ham, musiqadagi yo'nalish taraflama ham o'zgarish qilishga harakat qilardi. Mana endi o'zimga hayotimdagi o'zimni kiyinish tarzim bor, yaxshi ko'rgan kiyimlarim bor. O'sha yoshligimdan shapka kiyishni yaxshi ko'rardim. Kepka bilan o'zim qanaqa bo'lsam, shunaqa qilib xalqqa ham o'zimni tanitishga harakat qildim. Qo'shiqchi sifatida ham o'zimni ko'rinishimni ham shunaqa ko'rsatdim. Hech qanaqa bir soxta narsa bo'lmadi bu yerda, o'zgarish bo'lmadi katta. Lekin o'zimni, o'zimga tegishli bir stilim bo'ldi. Nafaqat xonanda, balki bastakor, sozanda va aranjirovkachi ham bo'lgan Rustam Mahmudov, Yulduz Usmonova, Umida Mirhamidova, Ozoda Nursaidova va Gulsanam Mamazoitova singari o'nlab san'atkorlarning muxlislar e'tiborini qozongan eng sara qo'shiqlariga ham imzo chekkan. Endi men san'atkorlarning bir elchisiman desam ham bo'ladi. Chunki birinchilardan bo'lib kelgansiz. Ha, endi bu yerga kelib qaytib ketganlar ko'p bo'lgan. Kelib ishini bitirib ketadi, zapisini qiladi, muzikasini yozadi, buni qiladi, yana qaytib ketadi. Yana keladi, dam olib ketganlar ko'p, kiyingani keladiganlar ko'p. Lekin asosiy ijod bir narsalarni qidirib, bir yangilik qilib, malaka oshirishga, o'zining san'at yo'lida malakasini oshirishga kelgan san'atkor men bilmayman kim borligini. Bizning xalqimiz masalan pop tarzidagi populyar bo'lgan san'atkorlarni ko'p, ommabop san'atkorlarni ko'p tanishadi.
Ulardan ular bilan ishlaganlarim bo'ldi, masalan, bu yerda Yalın degan bir ashulachi bor, hatto uni ba'zi bir qo'shiqchilar qo'shiqlarini biz o'zbek qo'shiqchilarimiz o'zbekchaga o'g'irib aytishgani bo'ldi. Undan tashqari Yusuf Guney degani bor, u bilan ishladik. Keyin bu yerda aranjirovkachilar bor, bu yerda ham masalan katta san'atkorlar aranjirovchilari bor. Ular bilan ularni yozgan asarlariga men sozandalik qilgan ishlarim ham bo'ldi. Masalan, o'sha Ozan Cholakovli degan Tarkan aranjirovchisi bor. U bilan ham shu bir zapis nimasida bahonasi bilan bir tanishdik. Uni ba'zi ishlariga borib sozandalik qilaman. Men faqat fortepiano chalaman, akkordeon ham chalib turaman. Rustam Mahmudov san'atkorlik karyerasining ma'lum bosqichida yashash va ijod qilish uchun Turkiyani tanlagan birinchi o'zbek qo'shiqchisi emas. U bir muddat Turkiyada yashab ijod qilgan O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonovaning tajribasi haqida ham gapiradi. Yulduz opani o'zi aytish manieralarida international bir yo'llari bor. Uni mana bu originalni o'zbekcha yo'lam deb bo'lmaydi, originalni yevropeyskiy yo'lam deb bo'lmaydi. O'zlariga xos bir yo'llari bor. Yulduz opani hindlar ham eshitishi mumkin, yevropaliklar ham eshitishi mumkin, o'zbeklar ham eshitishi mumkin, ruslar ham eshitishi mumkin. Shunaqa bir nimalari bor, qo'shiqni ijro etish bir yo'llari bor. Undan tashqari Turkiyada Yulduz opani ba'zi bir qo'shiqlari turkchaga chevrilib, nima qilib, tarjima qilib, turkcha ijro qilingan qo'shiqlari bor. Bu qo'shiqlar ancha obro'y qozongan, bu yerdagi xalqni ko'nglidan joy olgan. O'zbekistondagi ko'pgina san'atkor va shogirdlari bilan doimiy muloqotda ekanini aytgan Rustam Mahmudov so'nggi yillarda o'zbek pop musiqasida yangi yo'nalishlar paydo bo'lmagan, o'zbek xonandalariga yangi ohanglar yetishmayotganini ta'kidlaydi. Baland ketyapti deb ayta olmayman, chunki bir xillik ko'p juda ham. Ko'proq o'sha ommaviy madaniyat. Ommaviy madaniyat bir xillik, endi yana bir tarafi bor-da, bizda san'atkorlar asosan to'ydan pul topgani uchun ham qo'shiq eshitayotganda ham to'yni nazarda tutib qo'shiq eshitiladi. Bir qo'shiqchi qo'shiq aytishdan oldin yoki bir kompozitorni sotib olishdan oldin ham to'yda shu qo'shiq ketadimi, ketmaydimi? To'yda odamlar eshitadimi, eshitmaydimi? Faqat to'yni o'ylab qolishganda ko'p taraflar. O'tar umr, o'tadi kunlar, yashar baxtsiz baxti butunlar. Rustam Mahmudov Turkiyada umrbod qolib ketishni rejalamagan. U Turkiyada olgan ijodiy tajribasini eng yaqin kelajakda O'zbekistondagi san'at ahli va muxlislari bilan baham ko'rish niyatida. Albatta, men O'zbekistonimni yaxshi ko'raman. Tilimni yaxshi ko'raman, san'atimni yaxshi ko'raman. Hali aytganda men bir elchiman. Bu yerga keldim, malakamni oshirib yuribman. Undan tashqari bir boshqacha bir yo'lda, kattaroq yo'lda loyihalar qilmoqchi bo'lgan san'atkorlarimiz bo'ladigan bo'lsa, ular bilan ham bir hamkorlik qilib bir katta o'zgarishlar qilsak bo'ladi san'atda. Ya'ni o'zbek san'atiga ham nimadir olib kirish niyatlaringiz bor? Maqsadim o'zi aslida o'sha. Chunki hali aytganimdek, men bir narsalarni bu yerda o'rganib, bu yerdan endi ko'p boshqa davlatlarga ham borib keldik, loyihalar bo'ldi, ishladik, birga ishladik. Bu narsalarni men o'rganib, biriktirib nima qilaman? Bu narsani yana xalqimga beraman. Tajribamni orttirib, hattoki o'zbek san'atini, o'zbek musiqasini, adabiyotimizni, o'zimizni xalq qo'shig'imizni, ijrochilik mahoratlarimizni dunyoga tanitish uchun bir loyihalar ham o'ylab qo'yganman. Hattoki dars berish metodlarini ham o'ylab qo'yganman. Xudo xohlasa bu narsa bilan bir qiziqadigan odam bo'lsa, o'zimizni shu madaniyat vazirligimiz tarafdan bu narsa uchun yordam qo'llab-quvvatlaydigan bir programma o'ylab chiqilsa, albatta juda katta rejalarim bor. Bor.
Top, sen spasibo.